Ag'a, siz aytaman, точно o'zingizga. 19 chaqalarimiz, 228 chaqalarimiz Damaslarni o'zgartiramiz endi, xudo xolasa. Har tomonlama zamon talablariga javob beradigan Joylong A4 mikroavtobusimiz. Albatta, liniyalaringizga zo'r tushadi. Bundan buyog'ina 7-8 odam olib o'tirmaysizlar. 15 odamni bosib, shu mashinamizda yo'llaringizga ketaverasizlar, xudo xolasa. 15 odamni o'z bag'rina sig'diradi. Shopir bilan birga 2.4 Mitsubishi motor bo'ladi. Albatta, motorlarimiz zo'r, umuman атмосферный, metan, propan, любой установка ketaverasizlar. Qiynalmay ketaverasizlar, xudo xolasa. Запчасть lari от до o'zimizda bor hamma narsasi. Servis xizmatlarimiz ham bor. Mashinamizga 3 yil 100 ming kilometr garantiyadan beramiz. Liniyada Damasni bosib yurgan ag'alarimiz uchun zo'r taklif. Shu mashinamizni endi 320 million deb turadilar. Sizlar uchun gaplashib 315 million so'mga tushirdim. Yana undan tashqari o'zlaringizga денный скидка, bonuslar ham bor. Birlamchi kredit deysizmi, lizing deysizmi, ay banklar aralashuvsiz o'zing chiqarib ber desangiz, o'zlarimizni firmalar ham chiqarib beraveramiz. Ekraningizdagi nomerlar orqali bizlar bilan bog'laning, azizlar. Joylong A4 sizlarni kutib turibdi.